Hududlarda yong'in xavfsizligi bilan bog'liq holatlarni o'rganish, is gazidan zaharlanishning oldini olish maqsadida hududlarda profilaktik tadbirlar o'tkazilmoqda. Ayniqsa qish mavsumida mavzuga yanada jiddiy e'tibor qaratishimiz lozim. Ko'ngilsiz hodisalarning oldini olish uchun esa har birimiz ogoh va e'tiborli bo'lishimiz darkor. İs gazdan zaharlanish va havo gaz chaqnashi oqibatida yong'in chiqish holatlari. Ma'lumotlarga ko'ra, bunday noxush holatlar qish mavsumida insonlar hayotiga eng ko'p xavf tug'diruvchi omillar sanalar ekan. Shu kunlarda yurtimizda odatdagidan ko'ra sovuq iqlim hukmronlik qilmoqda va bu tabiiyki aholining isitish tizimiga bo'lgan ehtiyojini orttiradi. Ammo afsuski, hammamiz ham isitish vositalaridan to'g'ri foydalanyapmiz deb ayta olmaymiz. Ommaviy axborot vositalarida tinimsiz bong urilsa-da, ayrim xonadonlarda tarkiy odat amri mahol qabiladagi isitish tizimidan foydalanishga bo'lgan mana bunday sovuq munosabatlar ham uchrab turibdi. Bu fikrlarimiz quruq gap emas. Yong'in xavfsizligi xodimlari bilan is gazidan zaharlanishning oldini olish bo'yicha joylarda o'tkazilgan reydlar natijasidagi xulosalarimiz shunday. Loqaydligimiz, befarqligimiz, mas'uliyatsizligimiz oqibati esa ayanchli yakun topmasligiga kafolat yo'q. Mana shu 10 gradusdan ortiq bo'layotgan sovuqni guvohi bo'layotgan bir vaqtda bunga o'xshash vaziyatlarni ko'zga tashlanishi yana ham ortish ehtimoli mavjud. Chunki aholimiz yashab turgan xonadonida, bugun ishlab turgan dargohida issiqlikni ta'minlash kerak. Turli yo'llar bilan o'sha xonadonni isitish uchun harakat qiladi. U tabiiy gazdan bo'lsin, u aytaylikki, mana viloyatlarimizda, qishloq joylarimizda o'tin bilan bo'lsin, ko'mir bilan bo'lsin yoki boshqa turdagi yoqilg'ilar bilan bo'lsinki, istiqomat qilib turgan joyini isitish uchun harakat qiladi. Mana shunday bir vaqtda nosoz elektr isitish tizimlaridan foydalanish yoki aytaylikki qo'l bola isitish tizimlaridan foydalanish natijasida o'sha is gazining paydo bo'lishi va is gazi natijasida shu ming afsuski fuqarolarimizda bundan zaharlanish og'ir holatlarda hayotdan ko'z yumish bilan bog'liq bo'lgan jarayonlar ham kuzatilishi mumkin. Biz juda ham xohlaymiz mana shunday sovuq kunlardan betalafat chiqishligini. Mana shu is gazi bilan bog'liq bo'ladigan vaziyatlarni yoki yong'inlar bilan bog'liq bo'ladigan vaziyatlarni sodir bo'lmasligi. Shu o'rinda baribir biz aholiga mana shu murojaat bilan birog'iz aytishimiz mumkinki, nosoz elektr isitish tizimlaridan foydalanmaslik, is gazi bilan bog'liq bo'lgan vaziyatlarni oldini olish uchun gaz plitalaridan uyni isitish maqsadida foydalanmaslik, dudburonlarni sozligiga qarab qo'yish, barchasi soz bo'lganda ham xonadonlarimizni vaqti-vaqti bilan shamollatib turishni ham unutmasak, bu albatta maqsadga muvofiq bo'ladi. Tabiiy gazning to'liq yonmasligi oqibatida paydo bo'ladigan is gazining havo tarkibidagi 0.1% ham insonning shovqinsiz qotil qurboniga aylanishi uchun kifoya. Shu bois is gazi xavfidan doimo ogoh bo'lish, isitish moslamalaridan to'g'ri foydalanish, eng muhimi yuqoridagi tavsiyalarga amal qilgan holda o'zimiz va yaqinlarimiz hayotiga yanada mas'uliyatli bo'lishimiz lozim.